Molga o'xshab yotmasdan ko'parib bir ishlaymi. Onasini ko'rsatib 10 000 ta g'isht qo'yaymi har kuni? 10 000 ta g'isht 1000 so'mdan 10 million. Bir oyda 300 million. Ya, bir yilda 3,5 milliard. Uy, joy, moshin, biron bir biznes, Dubay, Tailand, sayohat, onasini emsin. Ha, Tailandlarga borib, diskobarlarga, klublarga kirib, qizlar bilan qilib, maishat qilib, keyin sifli spitku. Voy billah, o'yladim ha, shu o'z mehnatni oxiri spidga siflis bilaman deb. Ha, ishlamayman, undan ko'ra mahalladan yordam so'rayman. Ayollar daftariga kiraman. Astag'firullah, sal qo'li bilan o'lib ketishim. Spid.